Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari. Bugungi video roligimiz xudo xolasa yaxshiroq chiqqan degan umiddaman. Просто mana hozir ko'rib turgan mana shu uyimiz, ikki etajli uyimiz. Nima? Faqatgina tezkorlik bilan bo'lganligi uchun planlarni, dastkanlarni ishlashga nima bo'lmadi, sharoit bo'lmadi. Mana ko'rib turasizlar, rom nimalar qo'yilmagan. Faqat razmerni yozib qo'ydim tezlik bilan bo'lganligi uchun. Srojni zarli faqat 3D holatini ko'rmoqchi bo'lishdi endi bu uyni. Qanday holatda chiqishini keyin qolganini ishlab ko'rsatib beraverasiz deyishdi. Xullas kelam mana 12 metrga 15 metrli joyimiz. Buni kirish qismi mana bu tarafdan. Kirish qismi kirgandan keyin mana manetda mehmonxona, hojatxona, sanuzel qismi bo'ladi. Met oshxona bo'ladi. Met yotoqxona, mana umumiy xona qilamiz. Buni yana bitta komnata qilishimiz mumkin, masalan. Oddiy ofis desa ham bo'ladi. O'sha uyda yashaydiganlar uchun. Ikkinchi etaj, mana ikkinchi etajga chiqish manetdan uni. Qolgan hamma xonalar o'z o'rnida turibdi, faqat xonalarda joylashuvi boshqacha bo'lgan. Faqat mana eshikdan tashqari albatta. Manetda mana balkon qismi, balkonga chiqish qismi. Bularda endi o'zini ixtiyoriy bo'lib olaveradi. O'sha 12 metrga 15 metr joyimiz. Mana kirib chiqqandan keyin, mana ikkinchi etajga chiqqandan keyin, mana yerda koridor qismi, koridor qismimiz, ya'ni xonalarga tarqaydigan qismi mana. Bulardan tarqab xonalarga mana yerda ham mana balkon qilib qo'yilgan. Eshik romlarda aytganimdek, eshik emas, romlarda joylashuvini qo'ymaganimiz sababi tezkorlik bilan bo'ladigan bo'lganda, keyinchalik uni qurishga qaror qilishsaga chizib, poni fundamentidan boshlab eshik romlar qayerda joylashadi, boshqa qismlarni chizib ko'rsatib berishimiz mumkin. Endi buni 3D holatini ko'radigan bo'lsak, bitkizishga harakat qildik, 3D holatini ham imkon qadar buni ko'rishlaring mumkin. Qanday holatda bo'lgan? Oddiy bo'sh o'rin, faqat o'sha bino joylashgan o'rin 12 metrga 15 metr joy. Bu taraf ko'cha tomon bo'ladigan bo'lsa, mana ko'rib turibsizlar. Ayvon qilib kirishga qilingan. Mana ko'cha tomon qanday bo'ladi? Binomiz qayerda joylashgan? Manol qismi mana. Mana agarot qismi. Bakkan kirish qismlarini keyin qo'yiladi. Mana ko'rib turibsizlar binomiz qanday holatda bo'lganini. Bu endi hali bitmagan holati. Qanday holatda joylashadi binoyimiz? Dumash holatda ishlab ko'rsatdik endi. Yoqsa agar keyingi video roliklarda xudo xolasa buni qanday holatda qilinganligini bemalol chizib, fundamentidan boshlab qanday holatda konstruktiv yechimlargacha qilishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun hammalaringizga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'linglar. Like tugmasini bosib qo'ysalaring, keyingi qo'ygan videolarimizdan sizlarga tezroq ko'rinadi. Imkon qadar foydali videolar qilishga harakat qilamiz. Agarda mabodo sizda ham qanaqadir uy qurmoqchi bo'lsalaring, kelajakda bizga bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Tekinga, pulga emas, faqat shu kanalimizga joylaymiz. Birgalikda ko'rib chiqib, qanday holatda qilinishi mumkin, qanday takliflar, shularni ko'rib chiqamiz. Yo'qsa keyin balkim qurarsizlar, balkim o'zlaringizga baza bo'lib qolishi mumkin, yangi uy qurish va boshqa joylarda
o'zlarini shunaqa holatdan foydalanaman deb ko'rib olishlaringga imkon bo'ladi. Hammalaringga rahmat, yana bir bor sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.